Assalomu alaykum azizlar, qadrli yurtdoshlar, Beg'um Soshi kanalimiz a'zolari. Xudo xolasa bugun Toshkent viloyati Chirchiq shahriga 5 tonna beg'umimiz zakaz qilib olib keldik. Kech bo'lishiga qaramasdan zakazlarni mana bular hozir manzarali daraxtlar hamda asosiy gazonlarga sepish uchun. Qor va yomg'irli kunlarda bularni gazonlarga sepilsa, tomirni kuchaytirib, yashillik qo'shadi hamda tomirlari baquvvat o'sadi. O'shaning uchun yomg'irdan oldin beg'umimiz solishi tavsiya beramiz. 5 santimetrdan 7 santimetrgacha solinsa, bu ertangi kunga bemalol shu gazonlarni har qanaqa turdagi o'simliklar, daraxtlarni ham tomirini kuchaytirib beradi. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida.